Havas qiladigan. Yaxshi kunlar ishlatas endi. Rahmat, Samolyot rahmat. chiqarib o'zinglar. Qo'linglar dard ko'rmasin. 1 metr pagonometrini 1 million 800 ming so'mdan joylashtirib berdik. Холодильнigi, duxovkasi, vichkalari joylashtirib berilgan. Gaz plita, gaz balon, kir mashina, mo'ka hamma yog'i ichiga kirib ketdi. 1 million 800 ming so'mdan kimga bo'lsa tayyorlab beramiz. Aksiya holatda shunaqa narxlarimiz arzonladi. Kafellarimiz granit holatda bo'ldi, 60 ga 60. Gazlarimiz, kir mashinamiz, mo'kamiz, komplektlarimiz bo'ldi. Bo'ylari 2.10 bo'ldi. 1 million 800 ming so'mdan dastlabki ustanovkalar ichida bo'ladi.